Ha, nima yig'layapsan, tinchlikmi? Oyim bilan adamni sog'inib ketdim. Ha, kecha borib keldik-ku. Borib keldik, lekin sog'inib ketyapman-da. Menga qara, sen shu xonadonni kelinisan. Endi moslashishing kerak bu uyga. Harakat qilyapman, lekin bo'lmayapti-da. E, bo'lsin-de. Sog'inaverma-de. Men bilan birga borasan. Gap tamom. Anaqa adasi, onam telefon qildilar-da, yig'in qilyapman, kelib yordamlashib yubor dedilar. Borsam maylimi? Bo'pti, faqat yotib qolma, uyga qaytib kel. Yo'q, yotib qolmayman, qaytib kelaman. Bo'pti, man tayyorlaning. Rahmat. Onasi, Ha? oying telefon qildi. Bor, bolalar bilan 3-4 kun yotib kel. 3-4 kun? Nima deyapsiz? Yo'q, yo'q, bormayman. O'z uying, o'lan to'shaging, uyda o'tiraman. A, bor, borib kel, ota-onang-ku sani. E, biror kun birga borarmiz, qo'ysangizchi, bormayman, uyda o'tiraman. Borasan. Bormayman. Borasan dedim. Bormayman dedim. Borasan. Bormayman. Borasan! Bormayman. Bo'pti, men ketdim. Voy, qayoqqa? Qaynana qaynatamnikiga.